Endi kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi. Jangdan keyingi kayfiyat qanaqa bo'ldi endi? Kutilmaganda mag'lubiyat bo'lib qoldi. Shunaqa bo'lib qoldi, to'g'ri. Endi nima, balki bunda ham bitta yaxshi hislat bordir. Biz kutgandik, endi g'alabani kutgandik. Shunga hammamiz tayyorgarlik ko'rib, Isroil ham ancha tayyorgarlik ko'rdi. Endi hamma butun jahon ko'rdi uni, nimasini, jangini. Endi nima dedi, Crawford ham yaxshi jang qildi, lekin u uncha kamarni olishga emasda, endi hech bo'lmasa durang berilsa ham bo'lardi. Kamar o'zida qolsa, masalan nokdaun yoki nokaut qayd qilinsa ham, unda kamarni olsa ham bo'lardi. Mani fikrim shunaqa, bilmayman endi mutaxassislar nima deydi. Odatda onalar farzandlarining jangini ko'ra olishmaydi. Siz bu safar ko'rdingizmi? Yo'q, har safar ko'raman. Go'yoki men shu bilan men bolamga o'zim yordam beraman. Ko'rib, shu o'zim qo'llab-quvvatlab turaman. Shu oldindan shu hech nanki nimani, Isroil jangini, hamma bokschilarning jangini ko'raman. Bitta-bittalab ko'raman. Hech qaysini qoldirib yubormayman. Mana hozir olimpiada bo'lyapti. Olimpiadada ham hamma bolalarimizni, sportchilarimiz janglarini kuzatyapman. Kecha mana Bahodir Jalolov ham chiroyli g'alabalar finalga chiqdi. Hasanboy hammasi rahim, ular ham oltin medallar bilan qaytib kelishsin yurtimizga. Hamma sportchilarimizga omad. Olimpiadada kim oltin medal ola oladi deb o'ylaysiz? Shu finalga chiqqan sportchilarimiz. Endi mana shu finalga oltin medal kimga, lekin siz ko'proq kimga sifat berasiz? Yo'q, hamma bokschilarimizni, mana shu finalga chiqqan hammasiga. Hammasi nima desa, o'zlarimiz shu mana farzandim Isroil bilan katta bo'lishgan, ko'rgan, Mavlana janglarini ham ko'rganman, mashg'ulotlarini ham ko'rganman. Hamma dedi, hammasi kuchli kuchli bolalar, hammasiga ishonamiz. Beshtasi chiqdim, beshtasiga ham ishonaman. Mana qarang, jangdan keyin birinchi bag'ir oila a'zolari bilan qo'ng'iroq qilib gaplashgandirlar. Birinchi nima dedilar sizga qo'ng'iroq qilganlarda? Va siz nima dedingiz? Xafa bo'lmang dedi. U mendan oldin, men unga aytmoqchi bo'lib turgandim. Yo'q, Oyjon, xafa bo'lmang, hammasi oldinda. To'g'ri, lekin mana hech hammaga ham emasda bu, mana shu jangdan oldin bir oycha oldin hamma Amerika Qo'shma Shtatlari ham katta shtat, u hamma joylarda roliklari nimalari aylanib turibdi. Endi o'rtoqlarim ham telefon qilib aytadilar, ularda qarindoshlari shu yerda, voy o'rtog'ingni nimalasi bu yerda, hamma joyda nima xursand bo'lyapmiz, afishalarda, shu roliklarda hammasida Isroilning rasmlari, hamma shtat, masalan Amerika ham kattada. Hop, sağ ol. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish.
intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor shunaqa e'tibor bilan kutib olganlaringiz uchun katta rahmat. Jangga to'xtaladigan bo'lsa, albatta juda ham yaxshi jang bo'ldi. Juda ham yaxshi tayyorgarlik qilgandik bu jangga. Bilamiz, raqib kuchli, juda tajribali. O'ziga yarasha texnikaga ega edi va biz ham shunga qarshi texnika qo'yib, buni ko'rganlaringizdek 12 raund davomida yaxshi amalga oshirdik deb ayta olaman. Endi to'g'risini aytsak, dunyo boksi o'zbek boksiga shu kunda tan berdi desam ham bo'ladi. Chunki shu yerda intervyular bo'lardi. Nimadan oldin siz underdog deb hisoblanasiz. Sizdan bu narsa kutsa bo'ladimi butun dunyo boksi? Chunki sizni hamma nokaut deyapti-da, endi 12 raund tushmaydi. Nokaut bilan mag'lub bo'ladi degan taxminlar ko'rsatilayotdi. Endi shu yerda aytib o'tdim, nima deydi? Bizni o'zimizni planimiz bor, o'zimizni rejamiz bor va shu reja bilan chiqamiz degandik va shu narsani 12 raundda bajara oldik. Isroilga ketma-ket katta janglar o'tkazdingiz va kamar himoyasi, kamar uchun bu vaqt oralig'i Crawfordgacha bo'lgan oralig 5 oy bo'ldi taxminan. Bu kamlik qilmadimi sizga tayyorlanish? Yo'q, chunki 5 oylik vaqt o'zimga kerakli darajada o'zimni tiklab oldim va bu muddat yetarli bo'ldi. Chunki bizda uzoq muddat tushmasangiz, siz o'zingizni his qilishingiz kamayadi, boks ringda his qilishingiz. Shu sababli bu narsani ham qabul qildik, tavakkalni. Tavakkalni o'zi qabul qilganimizni o'zi ham bitta nima deydi, katta narsa desak ham bo'ladi. Bizga taklif tushdi, Crawford yoki boshqa bilan himoya qilish kerak bo'ladi. Biz o'sha narsani nima maslahatlashdik jamoamiz bilan, nima qilamiz? Bitta tavakkal qilish kerak, chunki biz shuncha umrimizni o'zi shuning uchun ter to'kkanmiz, mehnat qilganmiz va bu narsani o'ylaymanki to'g'ri qildik. Hakamlarni bahsli qarori haqida nima deya olasiz Isroilga? Endi hakamlar bahsli qaroriga munosabatim shu aytganimizdek, eng minimum darajada, endi kam nimada durang edi. Agarda bizni yutuvni, chunki shu yerda mani promotorim Eddi Hirn aytib o'tdi, chempiondan kamarni tortib olish uchun yaqqol ustunlik bilan yutish kerak bo'ladi. Bu yerda endi ko'proq ustunlik men tomonda deb o'ylayman, men tomonda bo'ldi. Buni manimcha muxlislar ham ko'rdi, butun dunyo ko'rib, endi masalan ijtimoiy tarmoqlarda ham hamma hozirgacha mavzu bo'lyapti. Katta katta ekspertlar, bokschilar, boks yulduzlari ham shu narsani ta'kidlab o'tishdi. Endi nima deydi, bu men uchun bir g'alaba desam bo'ladi, men uchun ham, butun O'zbekistonimiz uchun ham. Chunki shu vaqtgacha Amerika Qo'shma Shtatlarida bunaqa katta jang rejalashtirilmagan va O'zbekiston madhiyati yangramagan. Men shundan xursandman, nima deydi, O'zbekiston madhiyasini yangratdim shu yerda va shu o'zimizni bayrog'ini, o'zimizni davlatni munosib himoya qila oldim deb bilaman va butun dunyoga O'zbekistonni qanaqa kuchli davlat ekanligini, qanaqa kuchga egaligini ko'rsata oldim deb o'ylayman. Shunga juda ham xursandman, chunki bundan keyin press konferensiya bo'ldi jangdan keyin. Juda ham xursand bo'lgan narsam, jurnalistlar shunaqa savol berishdiki, mana san kichkina bir davlatdan
Amerika Qo'shma Shtatlariga kelib, hamma joyda rasmlaring, hamma joyda shov-shuv bo'ldi va bugungi jangda ham yaxshi ko'rsatding o'zingni. O'zbekiston sani davlating qanaqa saniga qo'llab-quvvatladi va qanaqa kutib oladi degan savol berishdi-da va o'z-o'zidan bilamanki, bizning vatanimiz har doim bizning sportchilarni, bokschilarni qo'llab-quvvatlagan, qo'llab-quvvatlab keladi, muxlislar qo'llab-quvvatladi, prezidentimiz har doim bizga ishonadi. Shu sababli shunaqa javob berdim. Ular nima desa bo'ladi, hayron qoldi, chunki ijtimoiy tarmoqlarda har bitta saytda o'zbek muxlislar nima deydi, o'zini izohini qoldirgan. Va shu narsa meni juda ham bir o'zimga g'urur his qilishni nima qildim, g'ururlandim desam ham bo'ladi, chunki O'zbekiston bayrog'imizni shu Amerika Qo'shma Shtatlariga borib munosib qo'yib qo'ydim. Bo'lgan uchun revansh bo'lish ehtimoli qay darajada yuqori sinorlik? Endi hozir kutamiz, chunki oldinda janglar bor, boshqa versiyalar bo'yicha endi Crawfordni ham rejalarini ko'rishadi, qanaqa o'shanga qarab reja qilishadi. Bizning hozir menejerlar ham ishlashyapti, chunki bundan keyin jang olish talabi kuchaydi. Endi e'tiborga tushgandan keyin katta jang baribir menimcha uyushtirishsa kerak, chunki hozirda katta janglarni uyushtirayotgan Arabiston davlati Turk Al Sheyx katta janglarni uyushtiramiz deb aytishdi, xavotir olma deyishdi. Xudo xolasa endi shu balkim keyingi jangimiz ham yana kamarga bo'lishi mumkin, lekin boshqa yo'nalishda. Endi shuni kutamiz ozgina. Ikkalinglar janginglar bir xil bo'lib qoldi. Sal kontrataga ko'proq kutdinglar. Taktikalar bir xil bo'lmadimi jangingiz? Endi o'zi Crawfordni taktikasi shunaqa edi. Hamma raqibni o'ziga chorlab turib, keyinchalik xato qilishga majbur qiladi. Uni ustunlik tarafi ham shu edi. Hammani o'ziga chaqirib turib, xatodan foydalanardi. Bizni vazifa yaqin masofaga bormasdan uni chiqarib turib, uni qaytanga jazolash edi. O'sha narsani biz ko'proq yaxshi bajara oldik, chunki biz mashg'ulot jarayonlarida o'shani 2 oy davomida o'zlashtirdik va bizni mana shu stilimiz deydimi, mana shu boks tushishimiz, mana o'zbeklarniki, maniki professional boksga juda ham noqulay hisoblanadi. Bu narsa unga ham juda noqulay hisoblandi. Jangdan keyin oldingizga keldi, Crawford nimalar haqida gaplashdi? Rahmat aytdi birinchidan jangga, chunki anchadan beri 8 yildan beri u 12 raundli jang tushmagan va bunaqa raqobatni ko'rib, bunaqa qarshilik ko'rib, jang uchun o'zini minnatdorchiligini bildirdi. Jamoadoshlari hammasi rahmat, alohida chaqirib oldi o'zini nimasiga, jangdan keyin razvyalkasiga, kiyinish xonasiga va alohida rahmat aytib, butun jamoasi rasmga tushib, oldindagi janglarda omad dedi, juda yaxshi talanting bor dedi va shu yerda yaxshi iliq so'zlarni gapirib o'tdi. Nima deydi, u ringda raqibidek, lekin tashqari ringdan tashqarida yaxshi do'st, yaxshi nima hamkasb bo'lib oldik deydiku. Isroil aka, mana to'rtta do'stingiz hozir Parij 2024 finalda chiqdi, ularga ham tilaklaringiz bor. Albatta, omad, faqat oltin kutyapmiz, chunki do'stlarimiz ancha mehnat qilishdi va mehnatiga yarasha mana hozircha to'rtta, yana 5-chi Abdumalik xudo xolisa kutyapmiz. Bu safar yangi rekord qilib qaytishadi deb o'ylayman. Yangi O'zbekistonimizga yangi g'alabalarni olib kelib, xudo xolasa xursandchilik bilan kelishini tilakdoshiman. Albatta, omad, g'alaba faqat shuni kutamiz. Mana murabbiyingiz To'lqin Qilichovning ishtirokisiz qatnashdingiz jangda, bu ta'sir qildimi ozgina bo'lsa-da? Endi har doim gaplashib turishdi, chunki kuniga qanaqa mashg'ulot o'tkazding, nima qilding, yaxshimi? Har doim shu motivatsiya berib, har doim o'zlarini maslahatlarini berib almashib turdik. Endi baribir iloj yo'q, chunki ular bosh murabbiy nimada olimpiadada edilar. Lekin baribir ham har tomonlama dalda berib turishdi. Eng nimasi, bu jangda har qanday raqibga qaraganda o'zimni yaxshi his qildim. Chunki bilmayman, orzu qilgan jangimizmi, qanaqadir o'zimni bo'sh qo'ygan holatda shunga deymanmi bilmayman, 12 raundli jangni yaxshi o'tkazdik.
jonli efiringizda aytib o'tdingiz, kuzatgandim. Ayt topshirishim ham mumkin deb aytib o'tdingiz. Bu qachon bo'lishi mumkin? Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, til sertifikati olgan birinchi o'zbek bokschisi bo'lishingiz mumkin. O'rganishni boshlashim kerak, lekin hozirda ozgina bo'lsa ham inglizcha intervyularni beryapman. O'zim ayta oladigan gaplarni ko'p intervyular berib o'tdim. Xudo xolasa o'zimni ustida ishlab, xudo xolasa boshlaymiz endi bu narsani. Albatta, qanaqa jangni kutyapsiz? Endi xudo xolasa ko'ramiz, kutamiz hozirda, lekin yaxshi katta janglarni rejalashtiryapmiz. Chunki bu jangdan keyin ancha ismim, familiyamizni chiqarib oldik. Albatta, bundan keyin yaxshi janglarni menimcha rejalashtirishlar kerak, xudo xolasa. Bo'li tashqariga Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infin Bank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar
mavjud.